السلام عليكم همگی بنا برام از راستیدن تو بیتگیم از کس خیانت سوم کسی خدا بریان دی باس بریم از بنا برام از بیت بالت بیت چاق و تو بیت پچاق بیت گوش کسی دیم پچاق 26 سانتی متر لی سابلار چون نگرفتن شلنگ راستیم خدا بریان دی آلیه گرد بچور بریم از پچاق از مطرحل عبایم پچم نیدم بگیم قصاب چلیگیم بگیم شلطیان عجایب soplari cho'ni graf yog'och ikkala tomoniga qalay bilan qalaylar qo'yib chiroyli tayyorlaganmiz. 18 santimetrlik go'sht kesadigan terishlaydigan pichoq, bitta go'sht maydalaydigan pichoq, 20 santimetrlik 23 santimetrlik bo'g'izlaydigan 26 santimetrlik go'sht kesadigan pichoq, bitta nusati, bitta qovurg'a go'sht chopgan trenddagi chopqidan bunga burgut rasmini tushirib berganmiz. Oldi orqasiga va bitta bolta suya chopgani. Kimga shunaqa zakaz kerak bo'lsa pastdagi nomerlarga bemalol murojaat qilaverasiz. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmati bepul.